Ayollarni erkaklardan bir haklardan, erlardagi haklardan biri erkak ayoldan o'tadigan ba'zi bir achchiq tirsak, injiqlik yoki shunga o'xshagan narsalarga sabr qilmoqdir. Sabr qilish kerak. Nima uchun? Ayol o'z oti bilan ayol. Ayolning tuzilishi kechagi aytganimizdek erkaknikidan tamoman boshqacha. U ona bo'lish kerak. U xotin bo'lish kerak. U uy bekasi bo'lish kerak. U latofat sohibasi bo'lishi kerak. Bola boqadigan, eriga qaraydigan, boshqalarga qaraydigan shaxs juda zudlik bilan mehrni qo'zaydigan, juda tezlik bilan muhabbat ko'rsatadigan, lutf ko'rsatadigan shaxs bo'lishi kerak. Ayollarda shu narsa bor. Agar dunyoni toshi boshiga kelib qolsa ham bolasi ingrasa darrov bolasini o'zini tashlaydi. Ilmi nafs ulamolari aytadiki, charchab uxlab yotib qolgan ayol momo qoldiroq bo'lsa, zilzila bo'lsa uyg'onmaydi. Lekin bolasi yig'lasa uyg'onadi. Chunki mehr muhabbat jo'shib toshib turibdi. Bir pasda shu narsa yuzaga chiqadi. Endi mehri tez qo'zaydigan, muhabbati tez qo'zg'aladigan shaxsni achchig'i ham tez chiqadi. Shuning uchun ayollarni achchig'i tez chiqadi. Tabiatan shunaqa. Buni erkaklar tushunishi kerak. Ayolni achchig'i tez chiqsa, shikoyati to'lib tossa, bir pasda qaynab, so'kib, qarg'ab ketadigan bo'lsa ham, buni ayolligidan shu. Men sabr qilay deyish kerak erkak. Bu tabiat bu. Alloh shuni qilib xalq qilgan. Buni o'zgartirib ham bo'lmaydi. Agar ayollarni o'zgartirsa, ayolligi qolmaydi. Har qanday og'irlikda ham sabr qilib turasan, achchig'in chiqmaydi deb majburlasa, shunga o'rgansa, bu yerdagi mehr muhabbat nimalari yo'qoladi ayolni. Onalik qila olmay qoladi, xotinlik qila olmay qoladi, uyni bekasi bo'la olmay qoladi. Mana shu haqiqatlarni erkaklar tushunib yetishlari va ayollaridan sodir bo'ladigan, haligindek, demak, jig'iga tegadigan, achchig'ini chiqaradigan narsalarga sabr qilishlari kerak. Rasul akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, ayollar qabrg'adan yaratilgandirlar. Qabrg'aning ust qismi esa egri bo'ladi. Uni to'g'rilayman desang, sinib ketadi. To'g'rilamasdan o'zi boricha avaylab foydalansang, foydalanaverasan deydilar. Xuddi shunday. Haqiqatan ayollar qabrg'adan yaratilgan va shuning uchun egriligi bor. Haligi egriligini to'g'rilayman deb har kuni urush chiqarsang, oxiri chatoq bo'ladi. Lekin sabr qilib, ayol kishi shunaqa qiladi, haqqi bor. Mayli, men sabr qilay deb muomalani go'zal qilinsa, ayol o'zini qilganiga bir pasda afsuslanib, uzr so'rab, avvalgidan ham yaxshiroq muhabbat qilib, xizmatni qilishga davom etadi. Mana shu narsani hozirgi zamon erkaklari nihoyatda yaxshi tushunib yetishlari kerak. Sahobalardan birlari uyda janjal bo'lib, ayollari juda qattiq tegib, haqorat qilib, erkak bo'lsa ham endi borib buni ustidan Amirul Mu'minin Hazrati Umarga arz qilmasam bo'lmaydi degan qarorga keldi-da, uydan chiqib Hazrati Umarni dargohlariga bordilar. Bir ikki marta chaqirildilar, javob yo'q. Keyin chaqirig'ini to'xtatib quloq solsa, uyni ichida janjal bo'lyapti. Hazrati Umarni xotinlari rosa so'kyapti, u odam indamay turibdi. Rosa odamini topib qo'ydi dedilar, haligi odam qaytdi. Qaytib ketayotgan sahobiyning orqasidan Hazrati Umar chiqib, "O, bu yoqqa kel, chaqirding shekilli, ha chaqirdim. Kel, nima gap?" "Ha, men sizga xotinimdan arz qilib kelsam, siz mendan ham boshqacha aloqasiz, shunga qaytyapman" desa, Hazrati Umar kulganlar. Anga qara. Bular novvoyimiz bo'lsa, kir yuvarimiz bo'lsa, oshpozimiz bo'lsa, bola boqarimiz bo'lsa, shunchalar ham aytolmaydimi? Deganlar. Haqiqatan o'ylab ko'rsangiz shuda. Ayollar bolani tug'ib boqsa, erini kirini yuvsa, nonini yoqsa, uyini tozalasa,
avukatını kısa. Yani bir iki ağızı yapırsa yapırıptı. Ana şu. Bana şu sabırlık buluş nihayet yakışır. Bu degene başına çıkarıp alış, özünü hakaretleşke yol koyup veriş degenemez. Bunu yapmışız. Adam hakkı var dedik ha. Kese etkenimiz bunu, başkası var. Meyanı da itidal bulan, buladı bu.